davom etamiz. Isroil Rafaqqa tanklar yordamida zarba bermoqda. G'azo sektori sog'liqni saqlash xizmati 24 soat ichida 82 nafar falastinlik halok bo'lganligini xabar qilgan. Hindiston, Eron, Afg'oniston va Markaziy Osiyo bilan barqaror savdo va ta'minot zanjirini yo'lga qo'yish uchun Chorbahor portini rivojlantirish hamda boshqarishga doir shartnomani imzoladi. Iqlim o'zgarishlari fonida o'rmon yong'inlari hajmi ortmoqda. Endi ushbu xabarlarga batafsil to'xtalamiz. Isroil qurolli kuchlari G'azo shimoli va janubiy qismida tank hamda qo'shinlar yordamida amaliyotlarni faol davom ettirmoqda. Misr bilan chegarada joylashgan Rafaqda olib borilayotgan harbiy operatsiyalar gumanitar koridorlar yopilishiga sabab bo'ldi va shundoq ham ocharchilik xavfi ostida turgan hududda vaziyatni yanada murakkablashtirdi, deydi xalqaro tashkilotlar vakillari. So'nggi 10 kun ichida 300 mingdan ziyod, o'tgan yilning sentyabr, ya'ni to'qnashuvlar boshlanganidan buyon esa G'azo sektori aholisining yarmi o'z uyini tashlab ketgan. Hozirda tanklar odamlarning yashash manzillarida harakatlanmoqda. Hujumlar natijasida oxirgi 24 soat ichida 82 nafar falastinlik halok bo'lgani aytilyapti. Dushanba kuni Rafaqdagi shifoxonaga ketayotgan mashinaga berilgan zarba oqibatida Birlashgan Millatlar Tashkiloti xavfsizlik xizmatining chet ellik xodimi halok bo'lgan. Ushbu hujumni kim amalga oshirgani hozircha noma'lum, ammo falastin manbalariga ko'ra Birlashgan Millatlar Tashkiloti bayrog'i bo'lgan mashina Isroil askarlari tomonidan o'qqa tutilgan. Bosh kotib Antonio Guterres xalqaro tashkilot xodimlarga qilingan barcha hujumlarni qoraladi va puxta tergov o'tkazish, anklavda zudlik bilan o't ochishni to'xtatish hamda barcha garovga olinganlarni ozod etishga chaqirdi. Hindiston Yaqin Sharq davlatlari bilan munosabatlarni mustahkamlash maqsadida dushanba kuni Eronning Chorbahor portini rivojlantirish va boshqarish uchun 10 yillik shartnomani imzoladi. Bu Eron, Afg'oniston va Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan yuk tashuvlarda Pokistonning Karachi hamda Gwadar portlariga muqobil sifatida ko'rilmoqda. Hindiston tomoni Tehrondagi shartnoma imzolash marosimidan so'ng hamkorlikning ahamiyati haqida to'xtalib, ushbu aloqa mintaqada savdo va mustahkam ta'minot zanjiri barqarorligi uchun yangi istiqbollarni ochishini ta'kidlagan. Shartnomaga ko'ra Hindiston taxminan 120 million AQSh dollari miqdorida sarmoya kiritadi. Shuningdek, loyihani moliyalashtirish uchun qo'shimcha 250 million AQSh dollari miqdoridagi mablag' yo'naltiriladi. Shu tarzda kelishuvning umumiy qiymati 370 million AQSh dollariga yetadi. Kanada g'arbidagi Britaniya Kolumbiyasida minglab odamlar o'z uylaridan evakuatsiya qilinmoqda. Rasmiylar o'rmon yong'inlari keng tarqalayotgani haqida ogohlantirmoqda. Alanga hududi 10 ming gektarga yetgan. Xabar qilinishicha, Fort Nelson tumani va uning atrofidagi aholining aksariyati xavfsiz joyga ko'chirilgan. Politsiya uyma-uy yurib, odamlarni yashash joylarini tezda tark etishga chaqirmoqda. O'tgan hafta davomida provinsiyaning shimoli-sharqida yong'in faolligi keskin oshgan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, iqlim o'zgarishi o'rmon yong'inlariga oid antirekordlarni ham yangilayapti. Masalan, 9-maydan alanga ichida qolgan hududda hamon favqulodda vaziyat hukmron. Kanada g'arbida so'nggi bor yirik o'rmon yong'inlari 2016 yilda ro'y berib, 13 ming gektar yashil hudud kulga aylangandi.